Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimizda biz qorin bo'shlig'i, qorin devorining old sohasidagi mushaklari, qorin devorining oldingi fassiyasi va muhim bo'ylamlar haqida gaplashamiz. Qorin bo'shlig'i o'zi deganda qayerda biz tasavvur qilishimiz kerak? Ya'ni qorin bo'shlig'i bu joylashuvi diafragmaning ostida. Mana bu diafragma, to'g'rimi? Mana shu diafragmaning ostida qorin devorlari bilan chegaralangan. Oldingi tarafdan qorin devori mana bu va pastki tarafdan pelvis bo'shlig'iga o'tadi. Pelvis bo'shlig'i ko'rib turibmiz, uning joylashuvi chanoq suyaklari bilan chegaralangan. Bu tipi chanoq suyaklari bilan chegaralangan. Ya'ni pubis tepadan mana bu chanoq suyagining umurtqaning dumg'aza qismi. Xo'sh, endi qorin bo'shlig'i ko'rib turibmiz. Qorin bo'shlig'ida nima bo'ladi? Hazm qilish tizimi, oshqozon, ichak, yog'on ichak, jigar va boshqa organlar bo'ladi. Endi buni biz qorin bo'shlig'ini beixtiyor bo'lib olishimiz mumkin. Bizga bunda chiziqlar yordam beradi. Eng oddiy bo'lishlardan bittasi mana bu median chizig'idan bitta chiziq va kindikdan bitta to'g'ri gorizontal chiziq chizsak, qorin bo'shlig'imiz 4 bo'lakka bo'linadi. Ya'ni chap va o'ng. O'ng bo'lagimiz ham beixtiyor yuqori va pastki bo'laklarga bo'linadi. Yuqori o'ng, chapki o'ng, pastki o'ng, chapki yuqori, past chap bo'laklarga bo'linadi. Yo bo'lmasa midclavikular liniyadan ikkita chiziq tushiradigan bo'lsak pastga qarab va ikkita gorizontal chiziq tortadigan bo'lsak, biz qorin bo'shlig'imiz 9 taga bo'linadi. Mana bu rasmda ko'rsatib qo'ygan, bu rasmda ko'rib bemalol o'zlaringiz uchun yodlab olsangiz bo'ladi. Eng muhimlardan epigastrik soha, yuqoridagi soha. To'g'rimi? Keyingi slaydimizga o'tamiz. Keyingi slaydimizda bizlar mushaklar haqida aytilgan. Bizlar mushaklar haqida qorinning old devori mushaklari haqida aytib o'tib ketilgan va qorinning orqa devori mushaklari biz o'tamiz. Umuman olganda bu yerda 4 ta, 5 ta kremaster deb qo'shadigan bo'lsak, 6 ta old tarafdan, bitta orqa tarafdan bor. Bu rasmda ko'rsatilgan suyaklar haqida ko'rsatilgan. Suyaklar nima kerak bizga? Mana bu suyaklarda bizda ko'rishimiz kerak bo'lgan muhim joylar bor. Chunki hozir mushak o'tganimizda sizga notanish terminlar ishlatamiz. O'shaning uchun siz bilishingiz kerak bo'ladi. Mana tosh suyagidagi krista iliakani o'sha qayerdaligini mana bir hozir chizib qo'ydim. O'shani qarasangiz, mana shu joyga krista, shu yerga mushaklar birikadi. Mana bu muscus transversus abdominis deb birikadigan joyi, mana spina iliac anterior superior degan joyi, mana bu pubis degan joy, mana bu joyni ko'rdingizmi? O'rtadagi simfiz deyiladi. Simfiz pubica, tuberculum pubica degan atamalar bilan shu yerga borib birikdi deydi. Keyin siz o'sha narsani qayergaligini tasavvur olishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun men chizib qo'ydim. Ligamentum inguinale deb yozib qo'ygan. Ko'ryapmizmi? Ligamentum inguinale. Mana shu joylarga e'tibor berib qaraymiz. Keyingi slaydimiz. Fasya haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsak, qaranglar. Ya'ni qorin devorlaridan bir qismi hisoblanadi. Faqat fasya haqida umumiy tushuncha bor, to'g'rimi? Fasya bu nima? Bu mushak, organ va boshqa tuzilmalarni o'rab turuvchi biriktiruvchi to'qima, yupqa. Go'sht ko'radigan bo'lsak, o'shaning ustida oppoq parda, silliq parda o'sha fasya bo'lib hisoblanadi. Endi chuqur va yuzaki fasyalar bor, ulardan keyinroq gaplashamiz. Bizdagi mushaklar, mana bu mushaklarimiz bor. Endi o'sha bu
rasmda bizga qorin devorini kesmasi ko'rsatilgan. Olgan gorizontal sohada bunday ko'rinishda, bunday qaraganda nimalar ko'rinadi qorin devorida? Birinchi o'rinda bizda teri osti yog' qavati, membrana qavatidan keyin bizga ko'ryapmiz chuqur fassiyalar. Undan keyin ko'ryapmiz tashqi qiyshiq, ichki qiyshiq, ko'ndalang mushagi, fascia transversalis, ko'ndalang fascia, ekstraperitoneal yog' qavat va peritoneum, qorin parda. Birinchisi hozir sizga qiyin tuyulayotgan bo'lishi mumkin, lekin qayta takrorlashingiz bilan siz buni eslab qolasiz. Shu joyda yana bir marta ta'kidlab o'tmoqchiman. Yog' qavat, to'g'rimi? Yog' qavatdan keyin bizda ko'ryapmiz fassiyalar bor. Ya'ni qanaqa fassiyalar bor? Yuzaki va chuqur fassiyalarimiz bor. Yuzaki fassiyalarimizga qaysi fassiyalar kiradi? E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, teri osti yog' qavati Camper fascia deb yozib qo'ygan. Camper fascia. Siz uchun atamoq qiyin, lekin buni eslab qolsangiz o'zingizga juda ham kerak bo'ladi. Ertaga ingliz adabiyotlarida juda ham ko'p uchraydigan adabiyot atamalardan bittasi. Scarpa fascia. Ikkinchisi scarpa fascia. Ko'rdingizmi? Membrana qavati. Teri osti yog' qavati va membrana qavati. Bu ikkalasi yuzaki fassia. Undan keyin bizda chuqur fassiyalar bor. Chuqur fassiyalarimiz va qolgan fassiyalar chuqur fassiyalar. Ya'ni mushaklarni o'rab turuvchi, mushaklar bilan beixtiyor yopishgan fassiyalar chuqur fassiyalar. Ko'rib turibmiz, ko'ndalang fassia mavjud turibdi va mushaklar orasidagi fassiya. Bitta takrorlaymiz. Yuzaki fassiyaga qaysi fassiyalar kiradi? Teri osti yog' qavati va membrana qavati. Undan keyin joylashgan membrana qavati. Teri osti yog' qavatini biz Camper fascia deymiz. Membrana qavatini scarpa fascia deymiz. Tushunarli? Chuqur fassiyalarga ulardan keyin joylashgan fassiyalar, mushaklarni o'rab turuvchi fassiyalar kirib bo'ladi. Ulardan bittasi mana bu orasida joylashgan fassiyalar va ular chuqur fassiyalar, to'g'rimi? Keyin ular eng tagida oxirida bitta transvers ko'ndalang fassia bor. Juda ham muhim fassiyalardan bittasi, chunki u fassia bizga ahamiyati juda ham katta. Sababi qorinni ushlab turuvchi eng mustahkam fassiyalardan bittasi desak ham bo'ladi. Operatsiya vaqtida o'sha fassiyalarni tikib olinib, alohida tikilib, keyin mushak qavatdagi fassiyalar tikiladi. Eslab qolamiz. Aytishimiz juda ham zarur. Ko'ndalang fassiyani. Xo'sh, buni bilgan. Endi bitta narsaga e'tibor beramiz. Qaranglar, bu rasmda biz teri osti yog' qavati deb aytdik, to'g'rimi? Teri osti yog' qavatiga Camper fascia. Camper fascia bizda qorin bo'shlig'idan oyoqqacha uzluksiz davom etadi. Tushundikmi? Qorin bo'shlig'idan mana bu ko'krak qorin bo'shlig'i bo'lsa, qorin bo'shlig'i o'sha qorin bo'shlig'idan oyoqqacha, sonlargacha uzluksiz davom etadi. To'xtab qolmaydi qayerdadir. Endi uni ostida joylashgan membrana qavat bordi. U ham yuzaki fassiyaga kiradi. U membrana qavati scarpa fascia. U fassia to'xtaydi. Oyoqqacha davom etmaydi, uzluksiz davom etmaydi. U ligamentum inguinale deydi. Bitta tekshirib olsangiz bo'ladi. Ligamentum inguinale. Ko'rdingizmi? Qayerda joylashgan bo'ladi? O'sha pubis bilan spina iliaca superior anteriorda birga o'sha oralig'ida joylashgan bo'ladi. O'sha darajasida u ikkinchi membrana qavatimiz tugaydi. Tugagandan keyin u qorin bo'shlig'idan o'rtagan qanaqadir xaltachaga o'xshagan shakl hosil qiladi. Shunga
Tak, mana bu rasmda ko'rsatilgan, iloji bo'lsa eshitayotganlar bo'lsa bir rasmni ko'rib olamiz. Qaranglar. Mana bu terostiyoq qavati, mana bu membrana qavati. Ko'rdingmi? Membrana qavati. Terost qavati doimiy ketadi, membrana qavati yorg'oqda kollej fassiya shaklida davom etadi. Kollej fassiya perineal membran degan joyga borganda birikib ketadi. Shuni hisobiga bizda mana bunaqa shunaqa pastda xaltachaga o'xshagan narsa bo'ladi. Endi agar muammo mana bu siydik yo'lini zararlansa, kateterda qanaqa jarohat olsa, mana shu siydik yo'l zararlansa, siydik yig'ilib boshlaydi, mo'yolg'oqqa tushadi, keyin nima qiladi? Teriga qarab, tepaga qarab chiqib ketadi. Bu yerda tasavvur qiling, mushaklar bordi, mushaklarning orasiga siydik chiqib ketib qoladi. Tasavvur qiling, mana bu boyagiday joy bordi, bu yerga siydik keladidagi nima qiladi? Mana bu qavatlarga siydik to'planib ketadi. Chunki mana skarpa fassia orasida bo'ladi. Siydik bosib ketadi keyin bog'liqqa. Juda ham klinik tarafdan muhim narsa, shuni bilishimiz kerak bo'ladi. Keyingi endi qorin mushaklariga beixtiyor o'tamiz. Mana bu rasmda juda ham chiroyli ko'rsatilgan mushaklarda ketma-ket kelib olib tashlangan. Aslida bu yerda mushak bo'ladi, biroz bu yerda kesib olib tashlangan. Tushundingmi? Shunday, tak. Qorin devorini bizda old tarafdan o'rab turuvchi mushaklar bor. Asosiy mushaklarimiz qorin devori old tarafda 4 ta. Eng katta mushaklarimiz. Qolgan 2 tasi bor. Bu yerda anaqa bor, ulardan hosil bo'lgan kichik mushaklar 2 ta. Orqa tarafdan bitta bor. Buni hozir ko'rdingiz. Siz 4 ta asosiy sanashingiz kerak bo'ladi. Imtihon vaqti, boshqa vaqt. Mana ularga nima kiradi? Usti tarafdan bizda qaysi mushak? Musculus obliquus externus. Qorinning tashqi qiyshiq mushagi. Bu mushak. Ya'ni qiyshiq shaklda ketgan bo'ladi, o'sha. Ko'rib turibmiz. Uni olib tashlagan bo'lsak, bu ham qiyshiq. Qorinning qiyshiq mushagi. Qorinning ichki qiyshiq mushagi, qorinning tashqi qiyshiq mushagi. Tashqi qiyshiq mushak, ichki qiyshiq mushak. Uni olib tashlaydigan bo'lsak nima bo'ladi? Ko'ndalang mushak, to'g'rimi? Ammo liniya alba o'rta tarafda esa tashqi qiyshiqni olganimizdan keyin biz qaysini ko'ramiz? Qorinning to'g'ri mushagi. Tak. Yana bir takrorlaymiz. Qorinning tashqi qiyshiqni olsak, biz ko'ramiz to'g'ri mushakni va qorinning qiyshiq mushagini. Agar uni olib tashlaydigan bo'lsak, ularda ko'ndalang mushakka o'tamiz. Ya'ni qorinning qiyshiq mushagi, mana bu rasmda ko'rsatib beraman mana. Juda ham chiroyli ko'rsatilgan. Mana bu lateral sohadan bu joylashadigan bo'lsak, 3 ta mushak ko'ndalang ketma-ket joylashgan bo'ladi. Old tarafda mana ko'rdimiz, alohida turibdi. Bu to'g'ri mushak. Biz agar mana birinchi mushakni olib tashlaydigan bo'lsak, mana bu mushakni olib tashlaydigan bo'lsak, nima mushak? Qorinning tashqi qiyshiqni, qaysini? Qorinning ichki qiyshiqni ko'ramiz. Qorinning ichki qiyshiqni olib tashlaydigan bo'lsak, ko'ndalang mushak ko'rinadi. Ko'ndalang mushakni olib tashlaydigan bo'lsak, qorin parda, to'g'rimi? O'sha yerdan keyin qorin bo'shliqlari duch kelamiz. Mana bu yerda ham sxematik ko'rsatilgan, chiroyli ko'rib turib, qorinning tashqi qiyshig'i, qorinning ichki qiyshig'i, qorinning ko'ndalang qismi, uni olib tashlaydigan ko'ndalang fassiya olib tashlaydigan bo'lsak, qorin pardasi, peritoneum. Mana bu qorinning to'g'ri mushagi.
rectus abdominis, to'g'rimi? Bu boshlanish joylarini ko'rib o'tishimiz kerak. Qayerdan boshlanishini? Pubik suyagi, crista pubica, symphysis pubik degan boya atamalar o'tdik, to'g'rimi? Mana bu joydan boshlanib qayerga birikadi? Xanjarsimon tanachaga yuqoridan to'sh suyagining xanjarsimon tanasiga birikadi va 5-7 qovurg'alarning tog'ay qismiga birikadi. Boshlanish joyi pubis, tuberculum pubis, crista pubis, pubisdan pastki suyak, yuqoriga borib birikadigan joyi to'sh suyagining xanjarsimon tanachasiga va 5-7 qovurg'alarning tog'ay qismiga. Bu mushagimiz ko'rib turibmiz qiyshiq. Bu qaysi qiyshiq? Tashqi qiyshiq mushak. Tashqi qiyshiq mushagimiz boshlanadigan joyi tashqi qiyshiqimiz boshlanadigan joyi mana bu yerda ko'rib turibmiz. 5 va 12 qovurg'alardan ko'rib turibmiz. Boshlanish joyi 5 va 12 qovurg'adan boshlanib, oldi tarafdan qaysi bu? Liniya alba. Liniya albaga borib birikadi. Va crista iliaca. Ko'rib turibmiz, aytdi crista iliacaga borib birikadi. Ligamentum inguinale bu aytganimdek spina iliac anterior superiordan pubisga ketadigan boylam, o'sha boylamga borib birikadi. Tasavvur qiling. Bu qaysi mushak? Ichki qiyshiq, musculus obliquus internus. Qiyshiq shaklda ko'rib turibmiz. Endi buni tasavvur qilishimiz kerak bo'ladi. Boshlanish joyi crista iliaca, ligamentum inguinale, fascia thoracolumbaris. Mana bu joy. Orqa tarafda mana ko'rinishi fascia thoracolumbaris. Oldi tarafdan qayerga? Liniya albaga borib birikadi. Pastki qovurg'alarga borib liniya albaga borib birikadi. Bu ichki qiyshiqda ko'rinishi. Tarafdan fascia thoracolumbaris, crista iliaca, ligamentum inguinale, tepada qovurg'alarga liniya albaga borib birikadi. Mana shu joyda aytib o'tdik, mana oppoq narsa ko'rinyaptimi? O'sha mushaklar borib birikadigan joyda nima deyiladi? Aponevroz. Oppoq rasmlarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, qorni old tarafda oppoq narsa. Bu borib birikadigan joy, birikib hosil qiladigan aponevroz. O'rtada nima bor? Liniya alba bor. Mana bu mushagimiz bizda qaysi mushak? Qorinning ko'ndalang mushagi. Qorinning ko'ndalang mushagi, to'g'rimi? Musculus transversus abdominis. Bu ko'rib turibmiz, boshlanadigan joylari 5-7-12 qovurg'alardan, tog'aylardan mana 5-7-12 tog'aylardan boshlanyapti va crista iliaca, ligamentum inguinale, fascia thoracolumbaris orqadan boshlanib qayerga birikibdi? Liniya alba va pubisga borib birikibdi. Endi hammasini funksiyalarini aytadigan bo'lsak, bu qorin muchaklari qorni mustahkamlaydi, qorin bosimini oshiradi, egilishga, qorin gavdani bukishga yordam beradi. Shunaqa funksiyalari bor. Nafas olishda, nafas chiqarishda yordam beradi. Tak. Endi bu mushagimiz quadratus lumboris, orqa tarafdan. Boya 4 asosiy mushakda aytib o'tdik. Endi orqa tarafda bitta asosiy mushagimiz bor. Quadratus lumboris ko'rib turibmizmi? Boshlanadigan joyi qaraydilar. Crista iliaca, mana bu crista iliaca, to'g'rimi? Ligamentum iliacum. Bu yerda ko'rsatilmagan.
bu yerda ko'rsatilmagan krista iliaka. Boshlanish birikadigan joyi 12-qovurg'a. Ko'rib turibmiz, past tepa tarafdan 12-qovurg'aga birikibdi va birinchi to'rtinchi umurtqalarning protsessus transversusga borib birikibdi. Gavdani yon tomonga tegish, umurtqa pog'onasini stabillash, nafas olish va hokazo funksiyalar bajaradi bu ham. Tak, endi mana bu rasmlarni yana bir takrorlab olamiz, qaraymiz. Bu mushaklarda mana bu rasmimizda ko'rsatilgan qorinni shunday ko'rinish, to'g'rimi? Mana bu oppoq narsa nima edi? Bu aponevroz. Aponevroz o'rtadagi chiziq liniya alba, to'g'rimi? Endi bizada mana bu asosiy to'rtta mushagimizni hozir takrorlab olamiz. Old tarafdagi bu mushaklardan birinchisi mana musculus externus abdominis. Ko'rib turibmiz, qiyshiq mushak boshlanyapti qovurg'alardan kelib liniya albaga, krista iliakaga va ligament inguinaliyga borib birikyapti. Uni olib tashlasak, bizda nima ko'rinyapti? Bizada yana qiyshiq mushak ko'rib turibmiz. Bu qaysi mushak? Qorinning ichki qiyshiq mushagi. Musculus obliquus internus abdominis. Ko'rib turibmiz, qovurg'alarga birikkan, orqa tarafdan fascia traculumbaris, krista iliaca, ligament inguinaliya, old tarafdan liniya albaga qarab turib birikkan. Ko'rib turibmiz? Buni olib tashlasak nima ko'rinadi? Buni olib tashlaydigan bo'lsak, ko'rdingizmi? Mana bu to'g'ri mushak. Qorinning to'g'ri mushagi. Rectus abdominis, to'g'rimi? Rectus abdominis olib tashlasak, to'liq bizadagi qorinning ko'ndalang mushagi qoldi. Qorinning ko'ndalang mushagi. Agar bu qorinning ko'ndalang mushagini olib tashlaydigan bo'lsak, qorin bo'shlig'i, uni oldingi tagidagi fasciyalar bor, ko'ndalang fasciya, qorin pardasi bor, ularda o'sha keladi. Ularni olib tashlaydigan bo'lsak, mana bizda qorin bo'shlig'iga tushamiz. Bu aytganimizdek asosiy to'rtta edi. Mana bu piramidasimon mushak, musculus piramidalis. Piramida mushagi, ya'ni bu nima ahamiyati bor? Kichik ahamiyati juda ham kam. U pubis suyagidan boshlanadi, aytganimizdek pubis suyagidan boshlanadi va birikadigan joyi liniya albaga borib birikadi. Ko'rdigan, uning liniya albaga borib funksiyasi juda ahamiyat kam bo'lgancha, просто borligini bilishimiz kerak, lekin shu borligini bilishimiz kerak bo'ladi. Tak, mana bu mushagimiz kremaster mushagi. Bu mushak qanaqa mushak deydigan bo'lsak, chunki qorin old devordagi mushaklarga beixtiyor bog'liq mushak, sababi u qorinning ichki qiyshiq mushagining davomi hisoblanadi. Qorinning ichki qiyshiq mushagi. Musculus obliquus internus abdominisning davomi. Eslab qoldik-a? Ayollarda bu rudiment shaklida qolib ketgan bo'ladi. Erkaklarda urug' yo'liga bilan davom etgan bo'ladi. Qisqarsa, urug' yo'lini ko'tarib tushirish vazifasini bajaradi.